Bismillah. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hurmatli Bozor hayoti kanali obunachilari. Do'stlar, mana shu no'xatni ko'rganda yuragi jiz etganlar, qalban birgamiz. Yoshlik esga tushdimi, do'stlar? Parranda bozori ikkinchi qismini boshlaymiz, do'stlar. Dekorativ tovuqlarni ikkinchi qismini boshlaymiz, do'stlar. Mana bu. To'g'rimi? Nechi pul aka? 1 million. Uchtasi 1 million kam bor. Nechi pul baho bo'ldi? Hali baho bo'lmadi. Uchtasi 1 million ekan, do'stlar, hali baho bo'lmabdi. Zo'r. Bular koreyskiymi? Nechi pul? 400 ming kam. 400 ming danmi yo 400 ming jup ha? Ha, jupi. 400 ming. 400 ming ekan, do'stlar. Baho bo'ldimi? Bu bir voy. Voy. Biroq nechi pul qildi? Nechi pul? Real. 280 ming. 280 ming qilishdi eng balani. 280 ming baho bo'libdi. 400 ming deyaptilar. O'yda bormi yana? Yo'q, bentam bor. Men aytganim telefon qo'shib qo'yaylik deb so'raganim. Agar shuni o'zi bo'lsa, sotilib ketgandan keyin bezovta qilishadi demoqchi. Bo'ldi. Alloh bozoringizni bersin. Mekyonni o'zi 600 ming. Mekyonni o'zi 600 ming. Mana o'zicha. Hop, ikkalasi 1 million 200 ming ekan. Baho bo'ldi aka. Nechi pul qilishdi? 400 atrof. 400 atrof. 400 mingdan baho qilishdi, do'stlar. Mana nechi pul ekan bular? Bular 1 million 200 ming bular. Uchtasi 1 million 200 ming, Bular 1 million 600 ming. To'rttasi 1 million 600 ming. Baho bo'ldi bu. Real. Bular 1 millionga berilmaydi. 1 millionga to'rttasini bermadingiz. Mana shu Yakka-yakka baho bular. Ha, yakka-yakka baho bo'ladi. Har xil baho bular. Ballam sizdanmi? Yo'q, bu hop, telefon kiritib qo'yaylik, o'yda bormi? 99lik. 408 10 70. 10 70 ekan, do'stlar. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Tuxum jo'jalari bor. Tuxum jo'jalari hammasi bor ekan. Xudo xohlasa, kelsa. Tuxumidan bormi yo'q. Necha qo'ydim, yig'ib beraman endi aka, bundan yana 20 ming sotyapman. Bu 20 mingdan ekan, do'stlar. Mana yana, do'stlar. Hop, yana nechi puldan? 350 ming donasi, 350 ming donasi. Donasi 350 mingdan ekan, do'stlar. Demi sizdan da o'sha aka so'rayinchi. Ana bir yuzdan bo'ladi. Mana do'stlar yana. Hop, yana nechi puldan ekan? Nechi puldan bolam? Xo'rozlar 300 mingdan, Makyonli 350 ming. Makiyonlar 350 mingdan ekan, do'stlar. Ha, yoshroq bolacha ekan, endi ko'p gapga tutgim kelmadi. Ancha ketdi. Buni sotamiz aka, uchalasi 700 ming. 700 ming. Uchalasi 700 ming ekan, do'stlar. Baho bo'ldimi? Har xil bo'ladi. Nechi pul qilishdi real? 450, 500. 450 500. Bozoringiz bersin. Mana yana, do'stlar. Opa, atya bejingizda. Nechi puldan oldi? Narxini aytsangiz 150 ming. Donasi 150 mingdan. 150 ming olib Ana artmayapsizmi? Bu jupi 1 million ekan. Aka baho bo'ldimi? Baho qilishdimi? Dollardan 1 million Hali baho bo'lmadi. Bozorda odam ko'p, do'stlar. Endi qaynadi bozor, do'stlar. 150 mingdan mana jupi. Mana-chi. Buni meselesini 100 dollar debdi, kelishtirib beradi. Parasi. Mana-chi. Серебристый 350 ming so'mdan donasi. Donasi 350 ming so'm. To'rtta tovuq, ikkita xo'roz. To'rtta tovuq, ikkita xo'roz ekan. Mana ular. Chaynalari 300 ming so'mdan. Chaynali donasi 300 mingdan ekan do'stlar. Mana shabobo bir juft 500 ming parasi. Mana u bilan mana. Kelishtirib berasiz. Ha, hammasini kelishtirib beradi. O'shami 1 million parasi qo'raylik uchun. Lekin boshqacha rang bo'lganda oson bo'ladi. Pahlivisi qimmat. Buchi Bunisi 1 million parasi. 1 million. Do'stlar, endi odamlar oldilar. Xo'roz mana bor. Boyagina bozori pishibdi, nechi pul bo'ldi? 200 mingga. 200 mingga bo'libdi, ikkitasi, ha? Ikkalasi. Gap yo'q, Alloh barakasini bersin. Salomat bo'ling. 200 ming. Ikkalasi 200 ming bo'libdi. Zo'r. Assalomu alaykum, Bozor hayoti kanali ishqibozlari. Mana biz bugun Namangan viloyati Rimaki bozorida sizlarni xizmatlaringizdamiz. Kanal adminlariga eng birinchi o'rinda katta rahmat aytamiz beminnat xizmatlari uchun. Siz u bizni mana shu bir-birimizga uchrashib turganlar uchun juda katta minnatdorchilik bildiramiz. Sog' salomat bo'lishsin. Biz yana sizlar beminnat xizmatlaringizdamiz. O'zimiz mana parandalarni taklif etamiz. Marhamat. Mana lakenzamiz, mana bir jup 650 ming. Gollandkamiz bir xo'roz, ikki makiyon 1 million 300 ming. Uxoylarimiz ikkita tovuq mana 650 ming. Lakin makiyoni ham bor 800 ming ikkovi hozir. Mana xo'roz makiyonimiz zalato 550 ming. Bantamlarimiz bir xo'roz, 3 makiyon 1 million 300 ming. Splash bantamiz xo'rozi bilan bor, ko'rsataman 550 ming. Zalato sibratlarimiz uchtasi 1 million 100 ming. Serebrolarimiz 1 million 500 ming ikkovi. Choynaklarimiz bir makiyon, bir xo'roz 550 ming. Bantam makiyonlarimiz ikkovi 750 ming. Mana makiyonchamiz 300 ming. Hozir bir. Mana karliklarimiz birga bir 550 ming, birga ikki bantamlarimiz 950 ming. Koreysga to'g'larimiz birga 3 manasi 1 million 500 ming. Bulari 150 ming oddiy nimalarimiz. Koreyskilar qora shahzoda jersi cho'jalarimiz 55 mingdan. Mana spleshda xo'rozi 550 ming deganimiz, kukushka nimalar ko'shamo'larimiz 1 million 500 ming. Gamburskilarimiz 650 ming. Mana nimalarimiz bor? Mana jersi qora shahzoda 45 mingdan. Seramamiz mana 750 ming jupi. Bu serama ham 750 ming. Karliklarimiz mana bu ham 550 ming, 550 ming. 65 mingdan donasi shabo seramalarimiz. Xo'p, mana qo'ldan kelgancha sizlarga o'zimizni mahsulotlarimizni taklif qildik. Agar mabodo qiziqtirsa, aloqaga chiqaveramiz. Telefonlarimiz 90 301 92 78. 92 78. E'tiborlar uchun rahmat. Kanal adminlari ham doimo sog' salomat bo'lib, doim biz xizmatimizda bo'lishaversin. Kam bo'lmanglar. Mana yana do'stlar. Aka nechi puldan? Ha, buni shuni turib bo'ldilar, mana sizdami коробкада? Bular nechi pul? 100 dollarga beramiz. Ha, qanaqa buni qimmat narsa ekanda bu aka? Aka. Qaysi manumi? Beramiz. Ishtasi? Savdo qilyapmiz. Nechi pul qildingiz? 500 ming. Bering. 500 ming. Bo'lmaydi bo'lsa berib yuborasiz, siz anaqa qildirib. Bo'lmaydi unaqa aka. 500 ming qilishgan ekan do'stlar. Beramiz, bermishlar. Hamma og'iz qattiqlar chiqdi. Ozi qattiq emas, 900 ming dedim aka buni o'zi. Mana ham yaxshi baho berdim, makiyon ham tuxumdan emas aka. Tuxumdan emas, o'zi makiyonini o'zi normalniy pul beryapti hozir. 150 ming berishdi. Xo'p, mana do'stlar yana. Ko'chaka nechi puldan? 100 donasi 120 mingdan hammasimi? Bular 100 mingdan, mana ular 120 mingdan. Ha, to'rttasi ham xo'roz. Baho bo'ladimi? Hali baho qilishmayapti. $100 ekan. Do'stlar, mana panjarada ekan, aka $100. Aka tugayapti. Man xo'rozicha kichikroq yoshroq. Olasiz? Jupi $100 ekan do'stlar. Zo'r. O'sha beramiz. Xo'p, 150 mingdan ekan do'stlar. Baho bo'ldimi? Necha pul qilishdi? 80 ming. 80 ming qilishdi. 80 ming qilishdi do'stlar. Koreyskiy ekan. 150 ming dedilar, 80 ming baho qilishdi, bermabdilar. Mana jupicha mana ikkitasi. Mana do'stlar. Hop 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 hop. Okey, sizdami necha pul? 800 ming kam bor ekan. 800 ming kami bor. Jupini, ha? Jupi. Ha, jupi, jupi. Baho bo'ldimi aka? Real bozor. Endi keldim hozir. Ha, endi keldingiz. Hali baho bo'lmabdi do'stlar. Jupini 800 ming debgan ekanlar. Bo'ldi. Alloh bozoringizni bersin. Xo'p, do'stlar, xonaki tovuqlar. Xonaki tovuqlar. Donasi 70 ming so'mdan ekan. 70 ming. Mana qora shahzoda. Bular qora shahzoda. 4 kun bo'ldi chaqirgan ekan. Ha, chaqirganiga 4 kun bo'ldi. Ha. Bular necha puldan? Bular 150 mingdan. Donasi 150 mingdan. Donasi 150 mingdan. Necha pul baho qilishdi aka? 120 dan bermadim. 120 dan bermadingiz. Manlarnichi? Xonakini 60 dan bermadim. 60 dan bermadingiz. Tuxumlab turganmi bular? Endi boshladi, yangi Endi boshladi. Xo'p, aka, telefon qo'shib qo'yaylikmi? Mana tuxumlar. Telefon kiritib qo'yaylikmi? Ayting. Necha pul ekan? Telefonni ayting. Bo'ldi. Bo'ldi, mana shu ekan birodarlar. Telefon kiritishni xohlamadilar.